Devam etmemiz. Navbatdagi lavhamiz ham huquq tartibot organları bilan hamkorlikda tayyorlangan. Gap shundaki, Namanganda viloyat ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati va davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda qalbaki 3900 AQSh dollarini sotayotgan shaxs ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Batafsil navbatdagi lavhamizda hikoya qilinadi. Xorijiy valyutalarni qalbakilashtirib, uni ma'lum miqdorda sotish bilan shug'ullanuvchi fuqaro to'g'risida Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, Davlat xavfsizlik xizmati Namangan viloyati boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor ma'lumot olindi. Mazkur ma'lumotga asosan Namangan shahar hududida noqonuniy ravishda qalbaki valyuta oldi-sotisiga chek qo'yish yuzasidan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazildi. Davlatobod tumani Davlatobod mahallasida istiqomat qiluvchi shaxs tadbir ishtirokchilariga 1000 AQSh dollari evaziga qalbaki bo'lgan 3900 AQSh dollari miqdordagi pullarni sotayotgan vaqtida tezkor xodimlar tomonidan ushlangan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 176-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.